FM 87.9'da. O'zbekiston 24 radio kanalida. Bugun tug'ilgan kun dasturi. Bugun O'zbekiston xalq rassomi, san'at arbobi, akademik Javlon Umarbekov tavallud topgan kun. Umarbekov Javlon Yusupovich 1946-yilning 17-iyun sanasida Toshkentda dunyoga kelgan. U 1966-yili Byunkov nomidagi Respublika rassomlik bilim yurtini, 1972-yili Butun Ittifoq Davlat kinematografiya institutini tamomlagan. Javlon Umarbekov 1972-1973-yillarda Navoiy nomidagi adabiyot muzeyida bosh rassom, keyinchalik Toshkent san'at institutida pedagog, 1976-yildan O'zbekiston rassomlar uyushmasi boshqaruvi a'zosi, keyinchalik raisi lavozimida ishlagan. Javlon Umarbekov ijodi serqirra mavzuga boyligi, uslubiy rang-barangligi bilan diqqatga sazovor. Jahon tasviriy san'atidagi uslub va izlanishlar hamda o'zbek tasviriy san'atida sodir bo'lgan plastik izlanishlar rassomning asarlarida o'ziga xos yechimni belgilashda muhim o'rin egallaydi. Bolalik, qo'shiq, mening do'stim, tafakkurli inson, men insonman, hovuz bo'yida, kelinchak, Sohibqiron Amir Temur, yetti iqlim sultoni, uchrashuv, Zakiriddin Muhammad Bobur, shuningdek, oy natyurmorti, kushon natyurmorti va boshqa asarlar. Bu suv, karvon, ipak yo'li xarobalari kabi manzaralar. Jazoir bo'ylab, Surxondaryo, Toshkentning 30 ko'rinishi. 1983 va boshqa turkum asarlar muallifidir. Javlon Umarbekov Germaniya, Yaponiya, Kuvayt, Turkiya, Amerika Qo'shma Shtatlari va boshqa mamlakatlarda ijodiy safarlarda bo'lgan. Asarlari bilan respublika va xalqaro ko'rgazmalarda ishtirok etgan. Ijodkor asarlaridan namunalar respublika va xorijdagi muzey va to'plamlarda saqlanmoqda. Do'stim to'g'risida gapirish ham oson ham qiyin. Chunki Javlon katta rassom, buyuk rassom mening nazarimda. O'zbekiston Respublikasi san'at arbobi akademik Sadulla Abdullayev. U O'zbekiston tasviriy san'atiga o'zini badiiy qiyofasi bilan kirib keldi. Boshqalardan farqlanadigan. Javlon bilan birga o'qiganmiz, birga bir paytlar ko'chada to'garaklarga borganmiz, birga bitta guruhda katta bir rassom Boris Ivanovich Tolkinning qo'lida ta'lim olganmiz. Bu guruhda ajoyib bir kursdoshlarimiz bor edi. Hammalari san'at asarlari yozishga chanqoq bir insonday edi. Befarq insonlar yo'q edi shu guruhlarda. Va endi masalan o'shalarni eslarkanmiz, do'stlarimiz qatorida Javlonning yaqin do'sti Shovzal degan do'stimiz bor edi. Rang ta'sirida juda chiroyli, rangli asarlar yozardi va yana bir do'stimiz Bahrom Hamdamiyning jiyanlari Otaxon Hamdamov, yana do'stlarimizdan Viktor Gan, Natasha Fadiyeva, hammalari katta-katta o'quv dargohlariga kirishib, hammalari hozirgi kunda ham Aziza Mamatova shulapatorlarida O'zbekiston tasviriy san'atiga bir guruh 67-70-yillar insonlar sifatida kirib kelibdi. Javlon juda intiluvchan, juda erta shaxsiy ko'rgazmalar o'tkazib boshlagan, kizadan farqli tarzda. Binkovda 3-chi kursda o'qiyotgan paytimizda Binkov bilim yurtini katta zali bor edi. Bu yerda antik davr haykallari qo'yilgan va chiroyli bir muhit bor edi. Shu muhitda o'zini shaxsiy ishlarini ko'rgazma uyushtirgan. O'shanda hammamiz ham xavosimiz kelgan. Javlon har bir narsaga chuqur kirish ijod qilgan, ya'ni har bir ijodida qanaqadir befarqlikni kuzatish mumkin emas. Keyin mavzular ham turli tuman. Ko'p yillar mobaynida mana birga ishlab kelganmiz. O'sha paytda
o'quv dargohlariga kirishni orzu qilardik va bunga erishdigan masalan Javlonbek butun ittifoq kinematografiya institutiga o'qishga kirdi, o'ziga xos tanlov qildi, multfilmlar rassomi bo'limini tanladi, chunki unda grafik vositalar juda kuchli bo'lgan. Ya'ni ishlash mahorati beqiyos yuksak edi. Ayniqsa grafik manzaralarda tabiat holatini ham tasvirlay olardi. Va bu narsa hozirgi kunda ham buni namoyon etib kelmoqda. Endi Javlonbekni ijodini ilk davriga kelsak, uning do'stim portreti mani tasavvurimda bu o'zini portreti va onasi va yosh go'dak tasviri. Bu juda ajoyib kartina chiqqan va yana bir narsani aytish kerakki, Javlon moskvalik san'at ustalarini nazariga juda erta chiqdi va ko'plab Javlon ijodiga bag'ishlangan monografiyalar, kitoblar, albomlar bir necha variantda chop etildi. Ya'ni Tintfoq ko'rgazmalarida qatnashib, o'zini mustahkam o'rniga ega bo'ldi. Ham nazarga tushdi, ham tashviqot qilindi uni asarlari. Taniqli san'atshunoslar uni haqida o'z fikrlarini yozib boshladilar. Turli davr matbuotida, san'at jurnallarida va monografiyalarida o'ziga xos uslubda har biri o'zini Javlon asarlaridan olgan taassurotini ifodalab beradi. Ya'ni zamonga xoslik, badiiy mahorat. Hammasi baravar kelgandagina rassom ko'zga ko'rinadi. Shu narsalar Javlon ijodida o'zini namoyon etgan. Keyin jahon qiyosida vatandoshlarimiz to'g'risida turli konferensiyalar Beruniy hazratlarini ming yilliklari nishonlandi. Ketma-ket buyuk allomalar to'g'risida konferensiyalar tashkil qilindi Toshkentda, Moskvada. Ayniqsa Hazrat Navoiyni yubileylari har davr uchun alohida e'tiborli bo'lgan, ya'ni yubileylar Javlon ijodida o'zini ifodasini topgan. Yana uni erta yozgan asarlaridan Husayn Boyqaro va Alisher Navoiy asari. Shuni yana ta'kidlash kerakki, ko'plab rassomlarning asarlariga ehtiyoj paydo bo'ldi. Shular qatorida Javlonning ijodiga ham. Javlonbek Hamid Sulaymonni erkatoy rassomi edi degan xulosa qilish mumkin. Va uni ko'plab asarlari shu muzey ekspozitsiyasidan joylangan. Ularda Hazrat Navoiy davrlari ruhiyatini his qilish mumkin. Bu o'ziga xos bir etap bo'ldiki, keyingi asarlarda boshqa o'zbek folklori va adabiyotiga bo'lgan intilishlari yaxlit kitob bezaklarida ham namoyon bo'ladi. Masalan, Alpomishga bag'ishlangan seriyasi asarlari. Javlon deyarli tez-tez shaxsiy ko'rgazmalar uyushtirib turadi. Uni shaxsiy ko'rgazmalari o'ziga xos. Mana oxirgi o'tkazilgan ko'rgazma grafik asarlari turkumiga bag'ishlangan. Shunda kitobning katta qismini Alpomish seriyasi egalladi. Umuman olganda, Javlon universal rassom. Unda tabiat manzaralari juda ajoyib ifodasini topadi. Bu eski shahar manzaralari bo'ladimi? Birga yuradik va ko'plab Dabrovskaya deyiladi. Mahalla ko'chalarining holatini juda bir ajoyib to'plami bor u ishlagan. O'shalar asosida manzara ham yozadi. Toshkent hozirgi kun deganim o'zi biz ana shu ijodga kirib kelgan yillarimizdagi Toshkent manzaralari. Bu qish mavzusi bo'ladimi? Har bittasida o'ziga xos yaxlit tarzda katta bir manzara asari. Har bittasi bu o'lchamidan qat'iy nazar. Men albatta do'stim to'g'risida gapirishdan charchamayman. Biza ijodimizni ilk davrida, ya'ni o'quvchilar saroylarida Shostakov degan dombadan olgan bilimlarimizda suratlarimiz, keyin o'quvchilar saroyi bo'lgan hozirgi Knyaz Romanov saroylari zallarida Karabinikov degan dombadan dars olganmiz va eng muhimi bizani ustozimiz Boris Ivanovich Kropotkin. Shu odam ham bizani nafaqat badiiy jihatlarimiz shakllanishi, balki bizani dunyoqarashimizga ham o'ziga xos ta'sir ko'rsatgan rassomlardan edi. Va Javlon yana bir katta stimul bo'lgani bu Chingiz Aytmatov, Chingiz Aytmatovni ijodiy yutuqlari, ularni o'ziga xos uslublari. Javlonda bu boshqa ko'rinishda Chingiz Aytmatovning ta'sirlarini boshqa ko'rinishda namoyon bo'lmoqda. Ya'ni bu aynan Chingiz Aytmatov emas, balki Javlon tasavvuridagi o'zbekona mavzular. O'z davrida Chingiz aka o'zbek rassomlari orasida afsonaviy rassomlardan biri bo'lgandi.
o'sha yoshligimizda boshlangan do'stlik hozirga qadar davom etib kelmoqda. Biz institutda bitta kafedrada dars beramiz. Yaqinda O'zbekiston badiiy ko'rgazmalar zalida katta ko'rgazma uyushtirildi. Shu ko'rgazmada Javlon Bahona o'zini asarlari bilan ko'rgazmada qatnashdi. Javlon albatta o'zini shogirdlariga ham bilim berarkan, o'ziga taqlid qilishdan qaytaradi va o'zini uslublarini topishga, o'zini uslubida ijod qilishga yo'naltiradi. Festival doirasida o'tkazilgan ko'rgazmada Javlon Umarbekov ustaxonasi chiroyli bir taassurot qoldirdi menda. Do'stimiz hali ijodda ko'plab asarlar yozadi. O'zbekiston tajriba san'atini ijodining yorqin o'zgacha qirlari bilan yanada boyitilishida o'zining hissasini qo'shadi. Men Javlonbekka ijodining muvaffaqiyatlar tilayman. Va kelajakda yana ajoyib asarlar yozishni istab qolaman. Javlon Umarbekov 1982 yili O'zbekiston Respublikasi san'at arbobi. 1989 yili O'zbekiston xalq rassomi. 2002 yili O'zbekiston Badiiy akademiyasi oltin medali bilan mukofotlangan. Rang tasvir ustasi 1997 yildan O'zbekiston Badiiy akademiyasi akademigi darajasiga erishgan. O'zbekiston 24 radio kanali jamoasi rang tasvir ustasi, O'zbekiston xalq rassomi, san'at arbobi akademik Javlon Umarbekovga uzoq umr, mustahkam salomatlik, yana ko'p yillar sermahsul ijodiy faoliyat tilaydi. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Bugun O'zbekiston xalq rassomi, san'at arbobi, akademik Javlon Umarbekov tavallud topgan kun. Bugun tug'ilgan kun dasturi. Muallif va boshlovchi Durdona Madiyeva.